O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Klara Jalilova bugun 20-noyabr kuni 82 yoshida vafot etdi. Bu haqda O'zbekkino Milliy agentligi axborot xizmati xabar bermoqda. Do'stlik ordeni sohibasi Klara Jalilova 1937-yilda Toshkent shahrida tavallud topgan. Aktrisa faoliyatini qo'shiqchilikdan boshlagan. 1958-yilda suratga olingan Maftuningman filmidagi bosh qahramon Yulduzxon obrazi aktrisaga olamshumul mashhurlik olib kelgan. Klara Jalilova Chinor ostidagi duel, Kelinlar qo'zg'aloni, Kulol va xumcha, So'nggi lahza kabi ko'plab filmlarda suratga tushgan va doimo muxlislar qalbidan joy olib kelgan. O'z o'rnida SB.uz internet portali ijodiy jamoasi o'z nomidan qolaversa, aktrisaning muxlis va muxlisalari nomidan marhumaning oila a'zolari va yaqinlariga chuqur hamdardlik bildirib qoladi.